Assalomu alaykum barchaga. Siz ko'rish kerak kanaldasiz. Yangi savollarni kutganmidingiz? Bugun biz siz uchun doimgidek eng ajoyib savollarni tayyorlab qo'yganmiz. Xo'sh, yangi savollarni eshitishga tayyormisiz? Unda biz boshladik. Birinchi mantiqiy savol. Kabutarlar daraxtlarga bittadan qo'nishsa, ularning bittasiga daraxt yetmay qolardi. Agar ikkitadan qo'nishsa, bitta daraxt bo'sh qolib ketadi. Xo'sh, daraxtlar va kabutarlar soni nechta? Doğru cevap 4 kabutar ve 3 daraxt. Şunda bittadan qo'nishsa, bittasiga daraxt yetmaydi. Agar ikkitadan qo'nishsa, bir dona daraxt bo'sh qolib ketadi. Kechadan oldin kun Max 35 yoshda edi. Kelgusi yil esa u 38 yosh bo'ladi. Xo'sh, qanday qilib? Bunday holat faqatgina bugun 1-yanvar bo'lsagina bo'lish mumkin. Kecha u 36 yoshini nishonlagan edi. Kechadan oldingi kun esa 35 yoshda bo'lgan. Hozir esa yangi yilning boshlanishi va shu yil 37 yoshga to'ladi. Kelasi yil esa 38 yoshga. G'avvos suv ostidagi g'orda adashib qoldi. Uning 3 soat yetadigan kislorodi bor. G'ordan chiqib ketish uchun esa unda 3 yo'l mavjud. Birinchi chiqish yo'lida uni katta akula kutardi. İkincisi ise oç timsoh bor edi. Üçüncüsü ise su osti vulkan otilishi mavjud. Xo'sh, g'avvos qaysi yo'lni tanlasa bu yerdan chiqib keta oladi. G'avvos uchun eng xavfsiz variant bu timsoh. Çünkü timsohlar su ostida 1-2 soatdan ko'p vaqt tura olmaydi. Shu uchun g'avvos shunchaki ozroq kutib, keyin bu yo'ldan chiqib keta oladi. Tasavvur qiling, oilada 5 qiz farzand bor. Ularning hammasi biror ish bilan band. Birinchisi kitob o'qiyapti, ikkinchisi shaxmat o'ynayapti, uchinchisi taom tayyorlayapti, to'rtinchisi esa kirlarni yuvmoqda. Xo'sh, beshinchisi nima ish bilan band? Savolning javobi siz o'ylagandan anchagina oddiy. 5-chi qiz shaxmat o'ynayapti. Chunki bizga savoldan ma'lumki, 2-chi qiz shaxmat o'ynayapti. Shaxmat esa 2 kishilik o'yin. Endi esa e'tiboringizni sinab ko'ramiz. Bu rasmga diqqat qilib qarab aytingchi, bu yerda nima g'alati? O'rta asrlarda telefon qayerdan kelib qoldi? Bu yerda esa stol havoda muallaq turibdi. Burger kitob javonda nima qilyapti? Jinoyatchilar orasiga politsiya xodimi ham kirib qolibdi. Endi esa siz ko'rinishdan oddiy, ammo anchagina qiyin savollarni taqdim etamiz. Nimaning juda ham ko'p teshikchalari bo'lsa ham, suvni o'zida ushlab qola oladi.
Doğru cevap gubka. Siz bu savolga har doim turlicha javob berasiz, ammo javoblaringizning barchasi to'g'ri bo'ladi. Xo'sh, bu qanaqa savol? Hozir soat nechchi savol edi? U har doim siz bilan birga yuradi, ammo umuman o'zi bilan iz qoldirmaydi. Xo'sh, bu nima? Bu soya edi. Eskimoslar shimoliy qutbda yashaydigan odamlar. Ular juda ham zo'r ovchilar, ammo shunga qaramay, shu vaqtgacha birorta eskimos pingvinni ovlay olmagan. Xo'sh, nima uchun? Javob shunchaki eskimoslar shimoliy qutbda yashashadi. Pingvinlar esa qarama-qarshi, ya'ni janubiy qutbda yashashadi. Michael va Isabellada olmalar bor. Agar Isabella Michaelga 2 dona olma bersa, ulardagi olmalar soni teng bo'ladi. Agar Michael Isabellaga 2 dona olma bersa, Isabellada olmalar soni Michaelnikidan 2 marta ko'p bo'ladi. Xo'sh, ularning har birida nechta dona olma bor? To'g'ri javob Isabellada 14 ta, Michaelda 10 ta. Agar Isabella Michaelga 2 ta olma bersa, ularda 12 tadan olma bo'ladi. Agar Michael Isabellaga 2 ta olma bersa, Isabellada 16 ta, Michaelda esa 8 ta olma qoladi. Politsiyachilar George'ni olmoslar kontrabandasi bilan shug'ullanishda shubha qilishmoqda. U har hafta bir shaharga uchib borib keladi. Politsiyachilar esa uni bir necha marta tekshirib ko'rib, hech narsa topa olishmagandi. Ammo g'alati narsa shundaki, uning jemadonida har doim bir xil narsalar bo'lardi. Hozir esa bu ishga tajribali detektiv qo'shildi va George har doim olib ketadigan buyumlar ro'yxati bilan tanishdi. Shundan so'ng olmoslarni qayerda yashirilganini bildi. Ro'yxatdagi buyumlar bilan tanishib, olmoslar qayerga yashirilganini topa olasizmi? To'g'ri javob tish pastasi. Aynan tish pastasining idishida u olmoslarni yashirib bu davlatga olib kirgan. Detektivni e'tiborini tortgan narsa, hech qachon ro'yxatda tish cho'tkasi bo'lmagan, ammo pasta bo'lgan. Tunlardan birida siz eski bir qasrga adashib qoldingiz. U yerdan chiqib ketish uchun esa sizda 3ta yo'l bor. Birinchi eshik ortida sizni zombi kutib turibdi. Ikkinchisida esa vampir bor. Uchinchi eshik ortida esa bo'ri odam bor. Xo'sh, qasrdan chiqib ketish uchun siz qaysi eshikni tanlashingiz kerak? Savol boshda e'tiborli bo'lgan bo'lsangiz, oy to'lin holat demas edi. Bilasizki, bo'ri odam faqatgina to'lin oyda bo'riga aylanadi. Qolgan vaqtda oddiy odam holatida bo'ladi. Bu degani siz bemalol 3-chi eshik orqali chiqib ketsangiz bo'ladi. Shu bilan bizning bugungi savollarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi savollarimiz sizga qay darajada yoqdi? Bu haqida kommentariyada yozib qoldirishni unutmang va albatta, necha savolga to'g'ri javob berdingiz? Buni ham yozib o'ting. Sizlar bilan ko'rish kerak kanal bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, sog' omon bo'ling.